Original Cupra, Turkiya. Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, hammaga xayrli kech. Mana bugungi обзор imizda haqiqiy original Turkiya matosi bo'lgan Cupra matolarimizni обзор qilib beramiz. Mana ko'rib turganinglardek, bularni har xil расцветка larida bor. Sifatlari ham juda ham yaxshi, качество lari ham zo'r. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Bularni narxi keladigan bo'lsak, metri 220 ming so'mdan qilib beryapmiz. Haqiqiy original sifat kiyaman deydiganlar uchun juda ham ajoyib mato hisoblanadi. Mana ranglari ham har xil, bozordan topilmaydigan ranglarni olib kelganmiz. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. 12 ta viloyat bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Yetkazib beramiz. Mana ranglarini ko'rib turibsizlar. Bularni gullari ham har xil. Sifatlariga ham garantiya. Metri 220 ming so'mdan qilib beramiz. Оптом agar ko'proq olaman deganlarga kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Mana sifatlari, gulliklari, bargchaliklari har xillari bor. Mana ko'rib turganinglardek, европейский, gullik har xil sifatda bor bulardan. Mana haqiqiy original Cupra Turkiya matosi, mana ko'rib turganinglardek. Mana shunaqa chiroyli bo'lgan необычный ranglarida kelgan. Bemalol xarid qilsanglar, yetkazib beramiz. Metr 220 ming so'm. Оптом sotishga oluvchilarga yana kelishtirib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Yaxshisini so'raganlar uchun mana обзор ini qo'ydik.